Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Buxoro davlat tibbiyot instituti bolalar stomatologiya kafedrasi 5-chi dotsenti Feruza Rashidovna. Bugungi mavzumiz sut va doimiy tishlar pulpitlarini davolash usullari. Ma'ruzamizning maqsadi talabalarni pulpitlarda devital davolash usullari, davolashga ko'rsatma, qarshi ko'rsatmalar va tashxislar, doimiy davolashda paytidagi xato va asoratlar bilan tanishtirish. Demak, davolash usullarimiz birinchi bu devital usul hisoblanadi. Devital usulini o'zi amputatsion, ekstirpatsion va kombinatsiyalashgan davolash usullari kiritilgan. Demak, hozirgi davrda pulpani nekrotizatsiyalashning ikki usuli mavjud, ya'ni devitalizatsiyalovchi malhamlarni qo'llash va pulpaning elektroximik nekrozlash. Pulpani nekrozlash maqsadida malhamushli yoki formaldehid asosidagi malhamdan foydalaniladi. Marginushli malhamning asosiy tarkibi bu kuchli antiseptik timol, karbol kislotasi, kamfora, burishtiruvchi vositalardan tanin, mahalliy antiseptiklar va marginush angidridi. Marginushning toksik ta'siri quyidagi mexanizmga ega. Demak, tuxumlarni bloklash natijasida to'g'ridan-to'g'ri toksik ta'sir ko'rsatadi. Bunda hujayralarning hujayra darajasidagi nafas olish jarayoni buziladi va hujayraning o'limi yuzaga keladi. Marginush angidridi bilan oqsillarning o'zaro ta'siri natijasida ularning denaturatsiyasi yuzaga keladi va simpatik nerv sinapslarini bloklash natijasida qon tomir tonusining buzilishi, ularning kengayishi va trombozi yuzaga keladi. Natijada pulpada qon aylanish to'xtaydi. Mahalliy antiseptikimiz asosiy vazifasi bu og'riq sindromini bloklash maqsadida kuchli antiseptik timol, karbol kislotasi, kamfora esa tish bo'shlig'ida mikroflora ta'sirini kamaytirish, mikroorganizmlarning to'qimaga chuqur kirishini bartaraf etadi, dentin kanallarini va deltasimon tarmoqlarida pulpani zararsizlantiradi, burishtiruvchi vositalar ya'ni tanin marginushli malhamning ta'sir davomiyligini orttirish maqsadida foydalaniladi. Marginushli malhamni qo'yish qoidalari, demak, marginushli malham faqat pulpaning ochiq shohiga qo'yilishi shart. Bir tish pulpasini detoksifikatsiyalash uchun zarur bo'lgan marginush miqdori birinchi shartsimon bor hajmga teng bo'lishi kerak. Bu degani 0.6 gram bo'lishi kerak. Marginush malhami ustida antiseptik bilan shimdirilgan va siqilgan tampon qoldiriladi. Bo'shliq bosimsiz ravishda suvli dentin bilan yopiladi. Marginushli malhamlar bir ildizli tishlarda 24 soatga, ko'p ildizli tishlarda 48 soatga qoldirilishi mumkin. Demak, pulpitlarni davolashda kanal juda ingichka, o'tib bo'lmaydigan bo'lsa, u holda pulpaning devitatsiyasi uchun 10% yo'lning spirtli ertmasi yordamida transkanal elektroforez o'tkaziladi. Demak, bunda avval yaxshi o'tuvchan kanallar plombalanadi, so'ng o'tib bo'lmaydigan kanal og'zi sohasiga 10% yodning spirtli eritmasi shimdirilgan paxta tampon qoldiriladi. Bu tamponga aktiv qutbli polixlorvinil izolyatsiya qutisi elektrod kiritiladi va elektrod oxiri 2-3 mm izolyatsiyalangan ochiq holda beriladi. Tampon og'iz bo'shlig'i suyuqligidan mum yordamida izolyatsiya qilinadi va passiv elektrod bilan sohasida o'rnatiladi va shu orqali частично qolgan pulpalar o'ldiriladi. Parafalmandikitli malhamlar, demak, vositalari asosan pulpaning devitatsiyasi vaqti bo'yicha har xil preparatlarimiz turli kungacha davom etadi. Demak, aksinalkal bo'lgan preparatlarimiz 7 kungacha, kalostritum grapetlar 3 kungacha, aersenslar 7-10 kungacha ta'sir muddati hisoblanadi. Demak, ildiz kanalning endodontik davosi samarasi kanalga to'g'ri yo'nalishni shakllantirishga bog'liq bo'ladi. Ya'ni pulpa va kameraga to'g'ri dostupni ocha bilishimiz kerak. Agarda unda pulpa tomi qolib ketgan bo'lsa, dentikullar qolib ketgan bo'lsa, pulpa va kameraga kirib va devitatsiya qilib bo'lmaydi. Yo'nalish quyidagi talablarga javob berishi kerak. Pulpa shoxi topografiyasiga mos lokalizatsiyasi bo'lishi kerak. Pulpa kamerasi topografiyasiga mos shaklda to'g'ri o'lchamga ega bo'lishi kerak. Approksimal nuqsonlarning tiklanganligi, pulpa kamerasi tomini to'liq olib tashlanganligi, pulpa kamerasi tubida jarohatlanmaganligi va perforatsiya bo'lmasligi kerak.
Demek bu rasmimizdan paralleli holatın ko'rsatib berilgan, ya'ni kanalga kirish teshigiga to'g'ri chiziq bo'ylab kirishni ta'minlovchi nuqta orientirlar hisoblanadigan berdi. Demek bu tish dumbog'i, dumbog'i, pulpa shoxi, kanal, ya'ni kirish teshigiga to'rayishi apex va kanalning qiyshaygan nuqtasi bo'yicha yo'naltirilgan liniya hisoblanadi. Demek bu yerda ham xuddi shunday kanalga to'g'ri chiziqli kirish vujudga kelgan holati. Va bor mashinani asbobni 59 qizgacha apex to'g'ri chiziq bo'lib kirishi, 59 kanalligi yo'nalishi hosil qilishni asosiy prinsipi bo'lib hisoblanadi. Demak, to'g'ri kiritilgan borchigimiz ish pulpa kamerani to'liq ochib beradi. Va bo'yin oldi soha bo'lib pastki va yuqori jabtishlarning gorizontal kesimi bo'yicha kanallarning joylashuv holati rasmda ko'rsatib berilgan. Pulpa debilizatsiyasi, demak, birinchi karyoz qavatni qisman charxlash va applikatsion orqalantirish orqali pulpa va kamera orqalantiriladi. Va tish bo'yini bo'shlig'i ochish va karyoz qavatini yuvish hisoblanadi. Va bo'shliqni quritish, debilizatsiyalovchi pastasini qo'yish, ya'ni o'sha debil pastamizni qo'ygan holatimiz. Va pulpa debilizatsiyasida anestetik shimdirilgan tampon qo'yish va vaqtinchalik plomba bilan berkitish. Mana shu holatda berkitiladi, quritiladi va tamponlar qo'yiladi. Demak, pulpa debilizatsiyasida vaqtinchalik plombani olish va pulpa sezuvchanligini tekshirish, demak, o'sha 24 soatdan keyin kelgan bemorning pulpa kamerasi ochiladi va zondlab ko'riladi, pulpasi qani sezuvchanlikka reaksiya beryaptimi yo'qmi. Agar sezuvchanlikka reaksiya bermasa, demak, siz qo'yilgan pasta o'z funksiyasini bajargan, ya'ni pulpa o'lib bo'lgan va bu yerda yakuniy ishlov berish 59 kanalga yo'l ochib beriladi. Mana shu holatda ochib beriladi. Va pulpa debilizatsiyasida kanalni quritish va plombalash. Demak, polni pulpa ekstirpatsiya qilinib, tozalab, pulpa kamerasi quritib tayyorlanadi. Va quritilgan kanalimizga rentgen tekshiruvi va doimiy plomba qo'yish bilan yakunlanadi. Demak, pulpetlar bilan og'rigan bemorlarni davolash jarayonidagi xatoliklar asosiy uchrab turadigani, bu tashxis qo'yishda uchraydigan xatoliklar, og'rislantirish jarayonida uchraydigan xatoliklar, tish kariyes ko'vagini borlar bilan ishlov berganda bo'lishi mumkin bo'lgan xatolar va asoratlar, tish kanallarini tozalash, ulardan o'sha nekrotik to'qimalarni olib tashlash jarayonida uchraydigan xato va asoratlar va tish kanallarini plombalash jarayonida uchraydigan xato va asoratlar kuzatiladi. Demak, og'rislantirish jarayonida uchraydigan xatolar bu ninaning sinib qolishi, noto'g'ri anestetiklarni tanlash, hushdan ketish, kollaps, allergik shok, parasteziya va gematomalarning hosil bo'lishidir. Hushdan ketish holati paytida bemorlarni gorizontal holatda keltirishimiz kerak. Kofeinni 10 foizli 1 ml demak to'qima orasiga yoki kardiaminni 1 litrli tomirli nafas orasiga, muskul orasiga yuborishimiz mumkin. Kanforni 2% 2 ml holatda issiq ko'rinishda yoki atropinni 0.1% 0.5 ml holatda yuboriladi. Bemorimizga iloji boricha issiq choy, kofe damla berilishi kerak, ya'ni o'sha qon bosimini ko'tarish maqsadida. Kollapsdan birinchi yordamni tashkil etadigan holatlarimiz bu bemorni gorizontal holatga keltirish, boshni yon tomonga qo'yish. Bunda poliglikin 400 ml vena ichiga tomchilab yuborish mumkin, mezaton 1% 1 ml vena ichiga tomchilab 5% glukozani 200 ml etmasda eritilgan holatda yuboriladi. Yoki prednizolon 90-120 mg, ya'ni bu 2-3 mg tananing yani 1 kg massasiga to'g'ri kelgan holatda hisoblab, muskul orasiga yoki vena ichiga yuborishingiz mumkin. Ekor glukin 0.6% 1 ml vena ichiga yuborishi mumkin. Bemorni albatta statsionarga konsultatsiya qilishimiz shart. Anafilaktik shokda birinchi yordam, allergik kiritishni to'xtatish kerak, bemorni gorizontal holatga keltirish, demak, yurak massaj qilish, yurak urishini me'yorga keltirish, infeksiya sohasini 0.1% adrenalin, ya'ni 5-10 ml fizrasrol etmas bilan bloklab chiqish kerak.
Bemorimizga tabi gelinobdan 1% 2 ml yoki suprasitsel 2% 2 ml dimidrol analogi dimidrolni qo'shgan holatda ham muskul orasiga yoki vena ichiga yuborishimiz mumkin. Ribagliklin ham xuddi shunda 204 ml vena ichiga tomchilab yuboriladi. Va o'sha asosiy vrachimiz tomonidan belgilangandan so'ng prednizolon muskul orasiga yoki vena ichiga yuborishimiz mumkin va undan keyin statsionar holatda yurak glikositlari ko'rsatmagan muvofiq qilinadi. Reanimatsion guruhni chaqirish bemorni statsionarga gospitalizatsiya qilishimiz shart hisoblanadi. Demak, margyumushli nekrozimizdan keyingi holatlari bu asoratlar hisoblanadi, hatto ortiq ko'p qo'yilgan paytda. Demak, tish kariyesini kovagini borlar bilan ishlov berganda bo'lishi mumkin bo'lgan xato va ular oqibatida yuzaga keladigan asoratlar. Demak, yuqori jabhimalar tish bo'shlig'ini ochishda xatoliklar. Demak, o'sha tish kanaliga bo'lgan to'g'ri parallelikni aniqlamasdan turib, borchikni kiritib va qattiq oborotda ishlab yuborganda perfor qilib qo'yishimiz, bo'yin sohasida chiqib ketishi. Yoki o'sha bifurkatsiya sohasidan juda bosim orqada ishlagan paytda bifurkatsiya sohasi yorilib ketishi mumkin. Va bunaqa perfor holatlari kuzatiladi. Demak, bunaqa perfor holatlari bo'lganda tishlarimiz tortiladishga ko'rsatma beradi. Bu yerda xuddi shunday bo'yin sohasida perforatsiyaning yuzaga kelishi va bu bifurkatsiya sohasidan chiqib ketishi, bo'yin sohasidan chiqib ketishi hisoblanadi. Demak, tish kanallarini tozalash va ulardan chirigan to'qimalarni olib tashlash jarayonida uchraydigan xato va undan keyin kelib chiqadigan asoratlar. Demak, o'sha kanallarni tozalayotgan paytimizda nekrotik to'qimalarni zakuporka, ya'ni trombovka qilib qo'yish natijasida o'sha yerda infeksiyalar bo'lib ketadi, yo'q nekrotik to'qimalar bo'lib ketadi va ikkilamchi kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. O'sha uchun nekrotik to'qimalarni olayotgan paytda etap bilan ish bajarish shart hisoblanadi. Demak, kanallar yo'nalishi kanallarni abzatsiyasini hajmini aniqlab, o'shaga qarab fayllarni tanlab olishimiz kerak. Kanalni dentin qoldiqlari yoki yumshoq to'qimalar bilan to'lib qolishi bu asosiy sabab. Katta hajmli asbobni avvaldan ishlatish, kanalni o'lchovini ko'rmay turib, katta fayllarni kirib, unga ishlov berilgan paytda nekrotik to'qimalarni o'sha kanalga tiqilib qolishini keltirib chiqaradi. Yoki pulpani noto'liq olinishi hamda kanalga asbob yordamida ishlov berilganda antiseptiklarni ishlov berilmasligi natijasida kelib chiqadi. Demak, bu yerda xuddi shu narsa ko'rsatilgan. Yoki apikal kengaytirish yoki tayanch o'sha nimaning hosil bo'lishi kanal egiligiga hosil bo'lgan paytda qishiq kanalda yog'on kanal formasi bo'yicha dastlab egilgan faylni ishlatish oqibatida kelib chiqadi. Egilgan asbobni kanalda qo'pollik bilan ishlatish oqibatida kanal qum soat shaklini oladi. Demak, ildiz kanallar demorini apikal perforatsiyasida kanal yorug'i tinchak qoldiqlar bilan to'lgan yoki unga kengaytirish uchun kuch yordamida asboblar bilan foydalanganda agressiv demak o'shda ega bo'lgan asboblardan foydalanish, qiyshiq kanallarga mashinal asboblar bilan ishlov berilganda profilaktika o'tkazishimiz kerak. Kanal yorug'i tinchak qoldiqlar bilan to'lmasligi uchun kanalga ishlov berish texnikasini to'g'ri tanlab ishlatish kerak. Asbobni kanalga kiritishdan avval kanal qiyshiqligi bo'yicha asbobni egilishligini tekshirib ko'rish kerak. Ikki kanalni kengaytirilayotgan paytda asbob yordamida o'sha tiqilib qolgan nekrotik to'qimalarni eritmalar bilan tozalab olish va kanalni apikal qismini kengaytirish uchun agressiv bo'lgan asboblarni ishlatish tavsiya beriladi. Demak, bu perforatsiya kanali bo'lgan paytda o'sha fayllarni noto'g'ri tanlab va noto'g'ri ishlatayotgan paytda ildiz sohasida perforatsiya holatlari. Demak, ildizning o'rta qismining ichki qiyshiq sohasida ortiqcha bo'lama kengaytirish, ya'ni haddan ortiq kengaytirib yuborish, bu kanal qiyshig'ini yetarlicha baholamaslik, ya'ni kanalda yetarlicha egilmagan asboblar bilan ishlash natijasida kelib chiqadi. Profilaktikasi kichik qiyshiqlik sohasida kanalni ortiqcha kengaytirishni oldini olish maqsadida avval asbobni qiyshiqligini to'g'ri tekshirib ko'rish, kanalning katta qiyshiqligiga yaqinlashganda antiperforatsion texnikani qo'llash oqibatida asoratni bartaraf etish mumkin. Shuningdek, kanalda safeti yoki hansi buravi ingichka fayllarni qo'llash ham mumkin yoki ingichka kanallarni kanalning birlamchi kengaytirilgan 2-3 hajmini ortiqcha kengaytirmaslik tavsiya etiladi.
bu yerdan xuddi shunarsa, fayllarni ishlatgan paytimizda o'sha haddan ortiq bosim orqali fayllar ishlatilganda ildiz apikal sohadan chiqib ketishi. Bu rentgenologik holatimizdagi suratlarimiz, kanalda sputnik sinib qolishlari. Demak, asbob bilan ishlaganda ortiqcha bosim ishlatilishi, asbobni kanalda ortiqcha burash, tish bo'shlig'ida noto'g'ri ochish hisoblanadi. Profilaktika qilishimiz, asbob ketma-ketligini to'g'ri qo'llash, kanalga ishlov berish uchun o'zini qoidalarga rioya qilish kerak. Asbobni kanalga aylantirish burchagiga rioya qilish, karimer 180 gradusda, kafayla 90 gradusda, teshik kanallarda esa asbobning harakati 23 gradusda kamaymasligi kerak. Ash faylar kanalda aylantirib bo'lmaydi. Ildiz kanallarni kengaytirish uchun maxsus gellardan foydalanishimiz shart. Sifatsiz, ishga yaroqsiz bo'lgan asboblarni ishlatmaslik. Bu kriteriyaga hammasi o'sha yaroqsiz bo'lgan instrumentlar ishlatilmasligi kerak. Asbobning plastik deformatsiyasiga e'tibor berish kerak. Ortiqcha egilgan yoki burilib ketgan asboblar, asbob kesuv qirasining zararlanganligiga to'liq e'tibor berishimiz kerak. Mana bu fayllarimizni demak, didaktik asboblarni, boshqa sertifikatlarni, sinoplarni, maxsus asboblar, masalan, asboblar majmuasidan, ultra tovushli skeler yoki maxsus didaktik dastardan, masalan, Sonic Air'dan foydalangan holatda ko'rinishi. Demak, bu yerdan jarayon bosqichlari berilgan, demak, kanalda sinib qolgan asbobimiz, elektrodni mikro payvandlash, singan asbobni olib tashlash, sun'iy qoplamani yetarlicha kengaytirish, mikro payvandlash yordamida asbobni sig'imini olib tashlash. Bu yerdan demak, ledging kanal devorida ariqcha hosil qilinishi, kanal devorida ariqcha hosil qilinishi bunda kanalning qolgan qismiga ishlov berish jarayoni qiyinlashadi. Bunday holat kanalga yetarlicha egilmagan asbobni kiritishi va kanal ishchi uzunligi kuzatilib turilmagan yuzaga keladigan ortiqcha maydoncha hisoblanadi. Demak, tish bo'shlig'i tubuga devorning perforatsiyasi, tish bo'shlig'i topografiyasini yomon bilish, tish bo'shlig'ini yetarli miqdorda ochmaslik, endodontik asbobni noto'g'ri tanlash va o'rinsiz qo'llash, kanal og'zini ortiqcha miqdorda kengaytirib yuborish, tish o'qi yoki til yoki burun yo'nalishini siljib ketishi, tish toch qismi balandligini uning chaynov yuzasini siliqlashi va ko'p miqdorda o'rindosh dentinni to'planishi oqibatida pasayishi, tish sun'iy qoplama ostidan endodontik davolash natijasida yuzaga keladi. Так, eng ko'p ishlatiladigan kalsiy oksidli preparatlarimiz bu suyak to'qimasi bilan energlangan, MT qalqlangan kukun paketda qorish uchun kapsulada distillangan suv kabi ko'rinishda ishlab chiqarilgan. Kukun demak asosiy kalsiy oksidli mayda gidrofil zarrachalaridan, ya'ni dioksid kremniydan iborat hisoblanadi. Maxsus aralashmalar qog'ozga kukun va distillangan suv tomizilib, aralashma qorishtiriladi va gladilka yordamida perforatsion teshikka kiritiladi. Massa shtoper yordamida ishlashtirilib, ortiqcha qismi ekskavator yordamida olib tashlanadi. Prorut qotgach 4 soatdan so'ng keyingi qatnovda kanallarni o'sha etap bo'yicha plombalab, davolab beriladi. Demak, tish bo'shlig'iga ishlov berilayotganda yuzaga keladigan xato va asoratlar, bu yerda o'sha kanalda fayllarimizni chiqib ketishi yoki ortiqcha maydonlarning hosil bo'lishi hisoblanadi. Chaqlangandagi xatoliklar sxemasi bo'yicha, demak, bu ham o'sha qattiq oborot orqali ishlatilganda yoki fayllarni noto'g'ri направлениеda kiritilgan paytda hosil bo'ladigan perforatsiyalar. Demak, bu yerda ham o'sha chaqlangandagi ortiqcha maydonlarni hosil qilib qo'yilishi asoratlari. Demak, tish kanallarini plombalash jarayonida yuzaga keladigan xato va asoratlar. Demak, bu yerda ko'rib turibmizki, plombalarimiz apikal sohadan chiqib ketgan holatlari, noto'g'ri kanal yo'nalishlarini tanlash sohasida yuzaga kelgan asoratlarimiz hisoblanadi. Bu yerdan xuddi shuna perforatsiya qilinib, ildiz tashqaridan chiqib ketgan plombalarimiz. Bu yerdan o'sha fayllarni kiritayotgan paytda apikal sohadan chiqib ketgan holatlari. Va perforatsiyalari. Ilk plomba qilayotgan paytda o'sha perforatsiyadan plomba ashyolarining zarbikal chiqib ketishi. Yoki o'sha kanallarni to'liq ochilmagan paytda to'liq plomba qilinmasligi.
to'liq delimitatsiya qilinmagan, ekstirpatsiya qilinmagan va to'liq nomlanmagan. Endi buni xulosa qilib aytamizki, bunaqa kuzatiladigan asoratlar natijasida bemorda ham shifokorda ham noqulaylik ham tug'diradi. Ularni bartaraf qilish uchun topografik anatomiyasini yaxshi o'rganib chiqish va do-post rentgenogramma bilan ishlash hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.